Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 2026-yil 23-iyun kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Telefonlar yomg'iri. Anjirpayda mega aksiya boshlandi. Endi Rossiyadan O'zbekistonga pul o'tkazib, zamonaviy smartfonlarni yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Omadli o'tkazma aksiyasi. Har 100 dollar naqd pul o'tkazmasi uchun sizga bitta anjir beriladi. Qanchalik ko'p anjir yig'sangiz, yutish imkoniyatingiz ham shunchalik oshadi. Aksiya davomida 15 dona Samsung Galaxy A07 o'ynaladi. Har 10 kunda jonli efir orqali g'oliblar aniqlanadi. Random dasturi orqali 5 nafardan g'olib tanlanadi. Referal marafon ham sizni kutmoqda. Do'stlaringizni Anjirpayga taklif qiling. Reytingda yuqoriga ko'tariling va quyidagi sovrinlardan birini qo'lga kiriting: iPhone 13, Samsung Galaxy A37, Redmi Note 15 Pro. Aksiya muddati 24-maydan 24-iyungacha. Anjirpay bilan pul o'tkazing, do'stlaringizni taklif qiling va telefonlar yomg'irida siz ham g'olib bo'ling. Ko'ra, dollarning rasmiy kursi 68 so'mga pastlab, 1 AQSh dollari 11 990 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 199 026 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 80 so'mga pastlab, 1 yevro 13 738 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 373 844 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 1,81 so'mga pastlab, 1 Rossiya rubli 162 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 162 230 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,09 so'mga pastlab, bir qozoq tangasi 24 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 24 620 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistondagi har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun alohida kattakon rahmat.